Assalomu alaykum hammaga. Bugun 11 aprel, xudo xohlasa, yana bitta obunachimizni JBZ original 1217 modelimizdan zakaz berdilar. Bu kolonkamizdan Qashqadaryoga zakaz berdilar. Pulini kartaga to'lov qilib berdilar. 2 300 ming so'mlik kolonkadan xarid qilyaptilar. Mana shunday tekshirib, hamma 100% garantiyasi bilan jo'natib beriladi. Bu 200 vatli bo'ladi. Og'irligi 22 kilolik, kolonkasi rezinali bo'ladi. Ikkita mikrofonni chastotani ko'rsatib turadigan, og'ir chiqqan, 70 metr, 80 metrgacha uzilmasdan olib beradi. Puliti, зарядчик kabellari bor komplektida. Zakaz beraverasizlar, layk bosib, yaqinlarga tarqatib qo'yish esinglardan chiqmasa, hammaga 100% garantiyasi bilan ishlar jo'natib beriladi. Nomerlarni qoldiramiz, ovozini eshitib ko'ringlar. Королева удама. Janna, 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 voy ismlari ham aytgan.